Uyimdagi erkaklar hammang hammomga bir itday ishqalab cho'miltirib qo'yaychi. Qani erkak ullarim, qani? Ikki, uchinchisi qaydan keldi? Sen qayga? Cho'milgani? Bor undan ko'ra singlingni cho'miltir. E, men uni cho'miltirmayman. Dada, opam cho'miltirmasin, qo'li rosa qattiq. Opa emas, aka bola, tushundingmi? Cho'milaman. Beting qatib erkaklashmay yurgin, yo'qol. Dada, menga ko'proq non to'g'rab bering. Bo'ldi Shahlobek, mana ustiga sho'rva keladi. Bosib bosib ichib olinglar, xo'pmi? Endi tezroq ovqatlaning denglar, bo'lmasa svet o'chib qol. Deyishga ham ulgurmadim, ha? E, o'zizman. Dada, hayvonchalarni o'xshatib bering. Ha degani kelib qopti. Men emas, men emas, sen. Sen, Sen, sen. sen qilgan. Ben emas. Baxti, Yo'q, Baxti. Yo'q, sen, Eh, sen, mana yo'q, men. sen, sen, sen. Hey! Men pup qildim. Nima bu nashatinli spirtmi? Qaysi biringni ichingda it o'lgan? Eshikni och, svet o'lsa bang'illab ketadi.